Afg'ondan tushgan, a? Nechi pul manga? Anaqaga berdingiz. Sarvarga berdingiz. Manga nechi pul? Ya tursin deganni qo'yavering, aka. Nechi pul? Ozgina sog'lik yo'qolaylik. Sog'liq ko'p sizda, aka. Beraman, beraman. Onasi afg'on. Otasi mustang, otasi mustang bo'lgan qizi bor. Nechi pul? Ozgina tursin. Azginasi qo'y, az az Soliqchilarga Yo'q. oling, oling xuddi bering, oling, oling, oling xuddi bering xuddi bo'lish kerak emasmidi o'zi? Sarvarga nechi beruvdingiz? 300 ga. 1,5 ga o'tdi manga. Bering. Sizga boraman deb yuribman-u. Ya maniki borasiz, bering. Bering, bitta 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 qo'z sola oling, sizdan ancha qo'z sola olmayman. Bering, bering. Alloh barakasini bersin. Bitta Mustang, ya'ni Qo'ranga borganda men Mustang qiz deb maqtanib turyapmiz. To'g'risi, Mustang ham menga yoqadi, qo'chqor yaxshi qo'chqor. O'shaning uchun. Ani yaxshi qo'chqorni yaxshi qizga rizq qilish kerak degan joyga o'sha rizq qo'ymoqchiman. Bering shuni. Mana mana shu o'zi soluvchi. Agar onasi arashan bo'lganda boshqa gaplashaveradi. Yoki to'g'risi, bilmayman. Necha oylik bu? Nima qilamiz? Hali bu 10 kunlik bor, 15 kunlik. 10 kunlik bo'ldi. Qancha qildi narx? 1,5. Bering shuni, bering. Bering, Alloh barakasini bersin. Baraka. Bering, bering, va bu Plan qo'yam, cho'pda qo'yam. Men sizga yo'q deya olmayman. Bilaman, yo'q deolmasligingizni, aka. Bering. Shuni bitta man yo'q. Man aytolmadim. O'zi bor o'zimda, lekin bitta Mustang qiz tursin man deb, sizda hali tug'ilyapti, aka. Mustang qizlari bor. Ertaga mehmonlar keldi. To'g'risi, ko'ramiz. Anu olganidan 200 baland bo'lyapti shunda. Hey, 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 hey. Yo'q, 200 baland bo'lyapti-da. Bering, opa. Xuddi shersigandan olib chiqsam, baraka topgandek biz ham ustidan maza qilib yuraylik. O'zi o'zi без очередь o'tib ketib qolyapsiz hozir, hozir без очередь shartta oldiga o'tib ketdingiz. Oldingda orqada olib ketolmayman. Qo'rani sal. Yo'q, bozorlik siz hali bu ko'z bilan tozalolmaysiz. Hali tushiradi, xudo xohlasa, yaxshi. Bundan ham zo'rlari tushadi. Yurib. Bering shuni. Bering, bering. Savdo bo'lib qolsin. Bo'ldi, 1700 bo'ldi, 200 qo'shdim, 500 Gap, bering. gap. Yo'q, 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 bering. Aka, gap pulida emas. Aka, bering shuni. Shundoq ham hadya. Yo'q, yo'q. Aka, sizga Manga puli qiziq emas. Shundoq Sizga yo'q, yo'q. Mana bunday. Man, aka, sizni yaxshi bilaman. O'shaning uchun qo'lini ushyapman. Kimni qo'lini ushlashni yaxshi bilaman, aka. Bering. Bitta bering, shu Mustang qiz mani tursin. Yoqdimi sizga? Yoqdi. Barakasini bersin. Mana Alloh barakasini. Alloh baraka bersin. Sotganga ham, olganga ham. 1700 dollar bo'ldi. Barakasini bersin, aka. Alloh xayrli qilsin. Odil aka. Muborak bo'lsin. Rahmat, aka. Botir aka, qo'ydan baraka, qo'ydan bu baraka topsin, puldan siz baraka topsin. Mana Botir akamiz qo'ralarida hozir sovda bo'ldi. Mustang qo'chqorlarini qizi Botir akamdan Ilhomga 1700 dollarga baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini. Botir aka, Alloh barakasini bersin, aka. O'zidan ko'p xohlasa. Ikki tomonga ham barakot bo'lsin. Barakot bo'lsin, barakot bo'lsin. Bizlar qo'rab Mustang bolasi tursin.